Assalomu alaykum. 50 000 so'mdan mana shu ko'ylaklar, 50 000 so'mdan. Детский lari ham bor, 35 000 so'mdan. Двойка. Mana ko'ylaklarimiz bor. Двойка lar. Lekin bugun Zarina opam ishlamadimi? 6 soat. Assalomu alaykum. Aka, yutganmisiz? Bizga ularni tushirib yuboring, ko'ylaklar olib qo'ying. Reklama. Bular kimlar ekan? Assalomu alaykum. Opa, bu nechi pul, opa, bular? Qaysi? Bular Bular 70 ming. 70 ming. Bular 65 ming. Optimga 65 a? Optimga 65 ming. Kilorazlar. Pastda telefon nomeri qoldiraman. Mana. Optim bozor. To'rga o'ting, aka. To'rga o'ting, to'rga.